Ushbu loyiha Xalq banki hamkorligida Andijon viloyati Oltinko'l tumani Ijtimoiyat MFI 458 konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerga makkajo'xori mahsulotlari ekilgan bo'lib, bu yerning maydon hajmi 999 gektardan iborat. Maydonning uzunligi 500, eni esa 200 metrdan iborat. Bu yerga ekilgan ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarish qilinmoqda. Har hafta sug'orish ishlari olib borilmoqda. Bu yerga tabiiy va mineral o'g'itlar bilan har hafta oziqlantirish ishlari olib boriladi. Ushbu loyihaga 62 ta dehqon xo'jaligi biriktirilgan bo'lib, har bir dehqon xo'jaligiga 15 sotikdan yer maydoni to'g'ri keladi va biriktirilgan. Loyihani amalga oshirish uchun dehqon xo'jaliklarda yetarlicha bilim ko'nikmalarga ega. Hozirda bu yerga lider tadbirkor Qayirma Agromer MChJ biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 12 tonnadan jami 120 tonna hosil olish rejalashtirilgan.